Assalomu alaykum. Bugun men yana Sanjarbek Sobirjonov PHP bo'yicha darsimizda davom ettiramiz. Darsni boshlashdan oldin muhim bir e'lonni aytib o'tishim kerak. C# va Python Tinker kutubxonasi bo'yicha o'tilayotgan darslar to'xtatiladi. Sababi dars o'tayotgan mentorlar o'z vaqti bo'lmayotgani uchun, shaxsiy ishlari bo'layotganligi uchun o'tishdan bosh tortishdi. Endi hozirda faqat PHP bo'yicha darslar davom etadi. Demak, bugungi mavzuyimiz XSS attack. XSS attack o'zi nima? XSS attack bu cross-site scripting. Ya'ni bu zararli JavaScript yoki HTML kodlarni boshqa foydalanuvchining brauzerida aks ettirish. Buni hozir men tayyor qilib qo'ygandim. Demak, aytaylik, bir saytingiz bor va saytingizda forma bor. Mana shu forma orqali sayt, bu formaning nomi izoh yozish formasi hisoblanadi. Mana shu forma orqali foydalanuvchi ismini kiritishi mumkin va mana bu yerda izoh degan joyda qandaydir HTML kod yozishi mumkin. Masalan, salom, bu sayt yoqdi. Adashib yozishi mumkin yoki bilmasdan turib atay yozishi mumkin yoki atayin yozishi mumkin. Demak, buni bazaga yuboradi. Izohni yuborish degan tugmani bosgandan keyin bu ma'lumot bazaga tushadi. Bazaga bu qanday bo'lsa shunday bo'lib tushadi. Hozir ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek bazaga qanday bo'lsa shunday tushdi va mana bu yerda foydalanuvchi kirganda saytga boshqa foydalanuvchi xuddi shuni ko'radi. Aslida bunday bo'lishi kerak. Oddiygina. Mana shunday bo'lib ko'rinishi kerak. Biz esa hozir ozgincha hakerlik qildik va mana shunday bo'lib qoldi. Bu yerda nimaga name'ni yozmayapti? Name bu yerga demak bo'ldi. Mana biz HTML kodimizni yozdik va mana shunday natija bo'lib qoldi. Endi bu yerga biz faqatgina HTML kodni emas, boshqa kodni JavaScript kodni yozishimiz mumkin. Hello. Mana ko'rib turganingizdek, qarang.
Shunday saytga kirganda darrov alert berib yuboryapti. JavaScriptda bu. Mana boshqa yerdan kiramiz. Comment.uz deb saytingizga kirayotganingizda shunday sразу alert berib yuboryapti. Bu mana shu kichik bir hakerlik emas endi. XSS ataka deydi buni. Mana bu yerda mana Javohir degan odam mana shuni qo'shib qo'yapti. JavaScript kodni. Endi biz faqatgina JavaScript kodni emas, keling CSS kod qo'shamiz. Style hozir so'rasa qilamiz. Ya'ni opa mana shunday bo'lib qoladi. Hamma foydalanuvchi kirganida saytingizga mana shunday teskari bo'lib qoladi. Bu albatta har bir foydalanuvchiga ko'rinadi. Hamma foydalanuvchiga mana shunday bo'lib ko'rinadi. Endi bularni oldini olish uchun bazadan shunday o'chirib qo'yamiz. Hazil. Endi bu yerga biz qandaydir funksiya yozishimiz mumkin. Demek HTML special chars bu funksiyamiz demek HTML taglarni o'zgartirib beradi maxsus belgilarga. Keyingi belgimiz strip tags value keyin bu escape string bu da qanday qilinardi? Endi tag yozib ko'ramiz.
Nimaga bo'lmayapti? Uzr bitdim. Qilishimiz mumkin. Name text. Nega baribir buni qanday qilamiz ekan? Men tushunmayapman. Using quote method.
Bu shart emas. O'zi avtomatik bajarilarkan uzr bilmayapman. Bu funksiyani o'chirib turamiz unda. HTML special chars special chars strip tags demak mana shunday uzr vaqt e'lon qilganim uchun. Demak prepare metodidan foydalanayotganda bu avtomatik o'zi mana u MySQLda real escape string bo'ladi. Bu yerda quota deb yozilgan. Demak, o'zi avtomatik bajarilar agar prepare statementdan foydalanganingizda. Shuning uchun men xatolik qildim. Meni xatoimni takrorlamaysizlar degan umiddaman. Demak, mana saytimiz endi u yaxshi ishlaydi. Hech qanday zararli kodlar kirib kelmaydi. Body, rotate, transform, rotate, plus 80. Mana shunday. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Dars o'zimning nuqtai nazarimdan olib qaraganda vobshe qiziqarli bo'lmadi. Sababi hozir kechqurun ham uyqum kelyapti, to'g'risini aytganda. Kunduziga esa vaqt bo'lmayapti. Hammaga omad. Dars yoqqan bo'lsa, ulashinglar. Mayli, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi darsgacha ko'rishguncha, aytgancha keyingi darsimiz CSRF bo'yicha qiziqroq o'tishga harakat qilaman. Xayrli tun.